Taqdir o'yinida yutqazdim seni. Peshona ekanda nima qilardim? Qaniydi qaytadan berilsa imkon, yana kelsang seni yana sevardim. Har kuni kechalar bedorlar bo'lib, men seni Xudodan tinmay so'rardim. Mo'jiza ro'y bersa bir kun mabodo, yana kelsang seni yana sevardim. Taqdir charxpalagi qayta aylanib, barchasi o'zgarsa baxtdan qulardim. Tashrifing oniga shoshib, shaylanib, yana kelsang seni yana sevardim. Xayolan meniki bo'lgan sevgilim, ayriliq zarbidan parchadir dilim. Netay, senga sira yetmadi qo'lim. Yana kelsang seni yana sevardim.